Ko'zingni yum. Ko'zimni nimaga yumaman? Qani, yuma qol. Yumdim. Qo'lingni och. Qo'yaymi? Qo'yaymi? Qo'yyapman. Sovg'ani berishini qaranglar, ajoyib. Och, ocha qol, nimaligini ko'raylik. Ah, o'g'iljon, muncha chiroyli ekan a. Menda bunaqasi yo'q edi. Lekin buni nomi nima? Voy, o'g'iljon, olgan sovg'angni nomini bilmaysanmi? Bilmaydi. Biz uni taksida Taksida olib keldik uni. Nima uchun? Chunki juda ehtiyot qilishimiz kerakligi uchun, to'g'rimi? O'g'iljon, menga juda chiroyli sovg'a olibsan. Endi men ham evaziga senga rahmat aytmoqchiman. Rahmatim o'zgacha tarzda bo'ladi. Shunga Umerni qo'yib yuborsang, iltimos. Haya, boring. Ketsangizchi, boring. Bizni haydayapsanmi? Yo'q, haydamayapman, lekin hozir keting. Qani, ketdik.